Mamadali, nima deysiz? O'zgarish, Nano Ekofermada 10 litrda ODNga sepuvdik. O'zgarish sezildimi, sezilmadimi? O'zgarishlar yaxshi sezildi. Ancha katta o'zgarish. O'zgarish 12 bor. kunda, Xudo xohlasa. O'zgarish bor. Endi bu reklama basi, endi o'z isboti bilan bo'lsa, Isboti bilan. boshqa. Biogumus 30 yildan beri shug'ullanamiz. Rahmatli dadam ham boshlaganlar. Buni endi biz hozir Ukrainadan оборудование olib kelganmiz. Оборудование olib kelib, shu narsani nano texnologiya bo'yicha parchalab ham mineral o'g'it, aminokislotalar, giberelin, mikroelementlar hammasi qo'shgan holda biz konsentratli bir organomineral o'g'itni yaratganmiz. Mana kichikroq, pastroqlikka bo'ylab holatda чеснок. Buni endi qay darajadaligini, natijasini 4-5 kundan keyin yana съёмка qilamiz. Mana товарный вид zo'r, oq tomirlar rivojlangan. Demak, buni makro mikroelementlar o'ziga yarasha gumus ham ta'sirini bergan, to'g'rimi? Bu bir Domla? Nima marta deysiz? sachishimiz. Hı? Bir marta. Bir marta sachishimiz. Bu Hozir yana yana ikki marta, uch marta, uchinchi uchastkamiz. Bu arpaga sepilgan edi. Yani xuddi shunaqa qilib o'sha 2 gektarga sepildi, 1 gektarga tiza bo'yi. Tiza bo'yi и o'zini o'zgarishi ham qay darajadaligini o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Bu arpaga bergan uchinchi uchastkamizga. Assalomu alaykum, hurmatli Farg'ona Biogumus, Ekogumus hurmatli YouTube kuzatuvchilari. 25 fevral 26 yil. Hozir ODNga o'g'itimizni olib keldik. Hozir g'allaga, чеснок ka, рожь ga beramiz. Hozir to'ldiryapmiz. Har bittasiga 5 litrdan shu nano mahsulotimizni olib keldik, sinaymiz. Bugunni hisobini olib, xudo xohlasa, 4-5 kundan keyin qo'shimchani videoni olishni boshlaymiz. Mana shu jigarrang rangda bo'lyapti. Degan bo'lsa, hozir to'ldirilyapti. Nanokomer shu uch xil narsaga: чеснок, g'alla, keyin karami ham bor. Xudo xohlasa, bir sinab ko'ramiz. Endi to'ldiryapmiz hozir. Jo'ydamdamiz hozir, Farg'ona viloyat, Farg'ona shahar, Jo'ydamdamiz. 2 gektar joyga qilinyapti, sepilyapti hozir. ODNda 600 litrga 10 litr qo'shdik. 300 litrlikka 5 litrdan hozir g'allaga beryapmiz. Yarmiga beriladi, yarmi qoladi eksperiment uchun. Jo'ydamdamiz, Farg'ona shahri, Jo'ydamdamiz. Shu Mamadali ukamiz, fermer ukamizni yer maydonlaridamiz. Xudo xohlasa, o'zini effektini berganini 3-4 kundan keyin bir qator yana ko'ramiz. Mana, hurmatli dehqon fermerlar, shu holat. Mana g'allani размер i, misol, bir qarichdan pastroq. Mana holatini bir qator o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Mana 3-4 kundan keyin buni qay darajada farqi bor yo'qligini bir qator yana bir aniqlaymiz. Mana 2 gektarlik joyga sepib bo'linyapti. Qiytiq joyda mana столба turibdi. Столба dan mana o'ng tomonda sepilmaydi, bu asosiy joyga sepib bo'linyapti. Bunga hozir 10 litr ketgan jamiki. Hozir qancha остатка borligini bir qator yana tekshirib olamiz. Mana, xudo xohlasa, traktorimiz ham tugatyapti ishlar. Hozir endi ikkinchi uchastka arpaga sepilyapti. Bu endi sepilyapti. Aytganimdek, 600 litrga 10 litr qo'shyapmiz. Ударный doza, organo mineral o'g'it, nano ekover. Xudo xohlasa, shu 5 kundan keyin, xudo xohlasa, 2 martlarda yana bir qator videoni olsak, buni bir qator yana ko'rsatib chiqamiz. Mana aerozol holatda bu endi sepyapti. Mana, hurmatli guruh a'zolari, hozir 2 gektar yer maydon чеснок i bor edi Mamadali ukamizni Farovon, Jo'dan Farovon fermer xo'jaligida. Mana чеснок ni holati shu. Mana kichikroq, pastroqcha bo'ylab. Mana shu holatda чеснок. Buni endi qay darajadaligini, natijasini 4-5 kundan keyin yana съёмка qilamiz. Mana shu ko'rib turganimizdek, teriyni pastrog'igacha haligi 5-10 qator qoldirib, 2 gektar yer maydon bundan sepilsa, 1,5 gektariga sepiladi, 50 sotiga qoladi sinash uchun. Xudo xohlasa, natijasini 5 kundan keyin, xudo xohlasa, 2-3 mart kuni qo'shimcha videoni olib, taqqoslamani qilamiz, xudo xohlasa. Bugun, xudo xohlasa, 8 mart 26 yil. Bugun. Mamarali ukamizni, fermer ukamizni yer maydonidamiz. Bu uchastka qilib 12 kun avval, 24 fevral kuni Sechganmiz. Nanoekover mahsulotimiz 10 litr 2 gektarga sochib, 1 gektarga qolgan o'sha Stavbaran tomonida. Shu bir qator buni o'zgarish bor yo'qligini bir qator isbot tariqasida keluvdik. Bugun Mamadali ukamiz Farovon joydan fermer xo'jaligidan rahbarlari va Davron aka Qadrdon akamiz biologiya nomlar nomzod, nima, doktori va professor akamiz o'tgan yili ham tuproqshunosligida vakil bo'lib, bizni biogumusimizni Beshariqqa topshirishga ancha nimamizni, namunalarimizni oldi. Bu narsani bir boshchiligida ishlaganmiz. Xudo xohlasa, ham ilmiy tomondan, ham praktik tomondan bugun kelganmiz. Bu g'allamizga ta'sir nanoekover bormi, yo'qmi, bir qator fikrini bir olsak. Mamadali, nima deysiz? O'zgarish, nanoekoverni 10 litrda o'dinga sepuvdik, o'zgarish sezildimi, sezilmadimi? O'zgarishlar yaxshi sezildi. Bundan oldingi sachishimizdan oldingi syomkalaringiz bor. Shu bilan taqqoslasak, ancha katta o'zgarish. O'zgarish 12 bor. kunda, xudo xohlasa. O'zgarish bor. Endi bu reklama emas, endi o'z isboti bilan bo'lsa. Isboti bilan. Boshqa. Endi mana ikkinchisini yana sachsak, uch marta Inshaalloh. sachishimiz kerak, xudo xohlasa. O'zingizni tavsiyangiz, shu doza yetarlimi yoki bu dozani Dozani oshirganimiz yana yaxshimi? qo'shsa yaxshi bo'larmikin degan umiddamiz, niyatdamiz. Hozir ilmiy tomondan. Sababi, bu tabiiy narsa, zarari bo'lmasa kerak. To'g'ri, bu organik, organomineral o'g'it bo'lganligi Narxi uchun ham narxi ham arzon. ekan, Misol, yaxshi hozir ekan. 1 gektarga biz sepayotgan dozamiz bo'yicha 150 mingga to'g'ri kelyapti. Bu degani, yo'q deganda 450 mingga uch marta sepsak, Uch marta sepsak. 450 bo'lyapti. Endi hozir buni ударный dozasini endi nimaga 10 litrga 150 grammga hisoblanyapti-da. Bu bizni tavsiyamiz o'zi aslida 300 gramm, 400 grammgacha, yarim litrgacha tavsiya qilamizda boshqa Keyin, nimalarga. domla, bu o'simlik katta bo'lgan sari o'zi avtomatik qo'shish kerak dozani. Bir xil dozada berilmaydi. Albatta, ha, yoshligida Nimasiga kamroq miqdor, maydaroq, kichikroq dozalarda, rivojlanib borgan sayin uni Qo'shiladi, dozasini o'zi oshirib avtomatik. boriladi. Ha. Oshirib boriladi. Demak, hozir boshida buni 5 litr 1 gektarga berilsa, domla, keyingi partiya, misol deylik, 7,5 litr bo'lsa, 7,5 bo'lsa. Uchinchisi уже 10 litr gektariga mayda qo'llasa boshidami, o'sha 10 litrda qo'shsak, o'sha doza berib baribir shunga borib qolar ekan. Samarasi yana ham yuqori И ham misol 1 gektarga haligi iqtisodiy tomondan 900 ming, 1 millionga borar ekan. Endi bu xulosani o'zi fermerlar o'zi beraveradi, domla. Endi siz ilmiy tomondan buni bir nimasini berib yuborsangiz, aka, o'zingiz fikrlaringizni bersangiz. Siz bilan necha yillik qadrdonmiz. Endi biz asosiy biogumus 30 yildan beri shug'ullanamiz. Rahmatli dadam ham boshlaganlar. Buni endi biz hozir Ukrainadan оборудование olib kelganmiz. Оборудование olib kelib, shu narsani nano texnologiya bo'yicha parchalab, ham mineral o'g'it, aminokislotalar, gibberellin, mikroelementlar, hammasi qo'shgan holda biz konsentratli bir organomineral o'g'itni yaratganmiz. Shuni bir foydasi bor yo'qligini bir qator ilmiy tomondan bir bizga tushunchani bersangiz, chunki buni bizni kuzatadiganlar ham dehqonlar bor, ham ilmiy xodimlari bor. Misol, har qatlamli nimalarimiz borda endi kuzatuvchilarimiz. Shuni bir qator izohlamani bersangiz. Biz 2024-2025 yilda aynan Bahodirjon Soljonov bilan birgalashib biogumusni Beshariq tumanidagi barcha fermer xo'jaliklari yerlariga solingan, bu davlat qarori, davlat dasturi asosida bajarilganida, unda mikroelementlar bilan boyitilmagan holatda, sof holatda biogumus solingan. Mana endi fermerlarni o'zlarini talablari bilan hamda olimlarni takliflariga binoan o'g'itni suspenziya holatda tayyorlash, tarkibiga mikroelementlarni ham boyitish masalalarini biz aytgan edik. Buni inobatga olgan holatda Ekogumus tashkiloti rahbari talablarida, takliflarida inobatga olib, Nano Eka degan o'g'it ishlab chiqdi. Bu o'g'it sof biogumus, chuvolchangda o'sha ishlab chiqqan, qayta ishlagan biogumusi, organik o'g'it hisoblanadi. Qo'shimchasiga plyus yana mikroelementlar, temir, marganes, molibden, bor kabi elementlar bilan boyitilgan holatdagi bu o'g'it judayam foydali bo'lgan o'g'it. Sababi, shu paytgacha dehqonchilikda asosan azot, fosfor, kaliyli o'g'itlarga e'tibor bo'layotgandi. Uchala elementni makroelement deyiladi, solinayotgandi xolos, mikroelementlarga ahamiyat yo'q edi. Mana ishlab chiqaruvchiga rahmat, dehqonlarni talabini inobatga olib, shunday qo'shaloq, ham organik, ham mineral o'g'itlar birlashgan o'g'itini ishlab chiqdi. Kompleksi. Bu kompleks o'g'it deyiladi. Endi buni yaxshi tomoni, organik o'g'it qismi tuproqni unumdorligini oshiradi, tuproqdagi mikroorganizmlar faoliyatini. yaxshilaydi, faollashtiradi, tuproqdagi chuvalchanglarni miqdorini yaxshilaydi. U o'z o'zidan tuproqni yaxshi bo'lgandan keyin u yerda o'sadigan har qanday o'simlikka faqat ijobiy ta'sir ko'rsatadi xolos. Tuproqda gumusni miqdorini ham ko'paytiradi. Gumusni tarkibida, biogumus tarkibida 50 dan oshiq, taxminan 55-60 ga yaqin o'zi element bor. Qo'shimchasiga bu yana hali sanab o'tdik, yana 5 ta 6 ta mikroelement bilan boyitilgan. Bu mikroelementlar o'simlikni immunitetini yaxshilaydi. Qishda qattiq sovuqdan himoya qiladi, yozda qattiq jazirama issiqdan himoya qiladi, kasalliklardan himoya qiladi, kasalliklarga chidamliligini oshiradi. Qo'shimchasiga yana o'simliklarni oziqaga bo'lgan talabini oshirib yuboradi. Ya'ni elementlarni yaxshi qabul qila boshlaydi, barcha elementlarni yaxshi o'zlashtirib boshlaydi. Aslida o'simliklar solinadigan mineral o'g'itlarni faqat 30%ni olinadi xolos. Ilmiy tadqiqotlarda bu isbotlangan. 30%ni. Endi mana bunday mikroelementlarni boyitilgandan so'ng o'simliklar nafaqat 30%ni, undan yuqori ko'rsatkichlarni demak o'zida bemalol mujassam eta oladi, foydalana oladi. Bu bilan o'simlik hosildorligi oshadi, yaxshi rivojlanadi, o'sib rivojlanish ham. Boshoqlari donli ekinlar bo'lsa yirik bo'ladi, tarkibi oziqa elementlaridan boyiydi. Kraxmalga boyiydi, oqsilga boyiydi, yog'i ko'payadi, vitaminlarga boyinadi. Tolali ekinlar bo'lsa, demak tolasi pishiq bo'ladi, cho'ziluvchan bo'ladi, uzilib ketmaydi. Shuning uchun ham mikroelementli o'g'itlarga bo'lgan talabni qondirishda bu o'g'it juda ham eng foydali, eng samarali bo'lgan o'g'it deb hisoblayman men. Hozir uchinchi uchastkamiz. Bu arpaga sepilganida, ham xuddi shunaqa qilib o'sha 2 gektarga sepilib, 1 gektarga nari tomonga sepilmaganida yam yashil yo'q deganda misol Yarim metrgacha boryapti. Tiza bo'yi. Tiza bo'yi и o'zini o'zgarishi ham qay darajadaligini o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Bu arpaga bergan 3 uchastkamizga Xudo xohlasa effektini o'zini o'ziga yarasha berdi. Demak, 1 gektarga 900 minglik расход bo'lsa, bir yilda bemalol butun mineral makroelementlarga to'yintirar ekanda. Ударный dozada 3 marta sepiladi. 3 marta Maksimal sepilsa, 900 ming. Hosildorligi ham zo'r bo'lar ekan, ham shu qatorda o'zimizni yerimizni ham unumdorligini oshira olamiz. Yam yashil bo'lgan. 12 kun oldin sepilgan, sepilishdan oldin 10-15 santimetr, hozir yarim metrgacha. Effekt вообще dahshat, bomba. Uchastkadamiz, чеснок. Bu чеснок imiz necha gektarida? Чеснок imiz 180. 180. Bunga ham biz dozasini jicha oshiribsiz. O'sha bug'doyda aytganimizdek, siz o'zingiz bizga indamasdan o'zingiz dozani oshiribsiz. O'zimiz ixtiro qildik. Hammasini yeyibsiz. Buni oldingi videolarda ham bir qator qisqacha qo'yamiz o'zgarishini. Bir 10 santimetr qancha farqi bor edi, lekin bu чеснок nimani чеснок ni ham olib bersangiz ko'ramiz Yulinganini yulavering, tashlab. Yo'q, yulinganini olaveraylik. Hammada yulavering. Ana Yo'q. Oralar Mana tayyor turibdi. Chaqirmay qo'ymang. Yana nima qilib. Mana o'zgarishini ko'raylik-da. Mana товарный вид zo'r. Oq tomirlar rivojlangan. Demak, buni makro mikroelementlar o'ziga yarasha gumus ham ta'sirini bergan, to'g'rimi? Bir Domla? Nima marta deysiz? sachishimiz. Hı? Bir marta Bir marta sachishimiz. Bu Hozir yana 2 marta, 3 marta sachilsa, effekti qay darajada? Hozir 1 gektarda domla biz hisoblab chiqdik. Ударный doza yaxshi bo'lsa, 1 million atrof 900 1 millionga to'g'ri kelyapti. Har bir o'simliklarga. Demak, Demak, marta sachishi. 3 marta chachishi, полный siklda misol. O'zi aslida 4 martagacha deyiladi-yu, lekin 3 marta berilsa, har 10-15 kunda oralatib. Manimcha, effekti zo'r bo'lsa kerak. Effekt zo'r bo'lgan. Hozir ham уже dahshat. 12 kunlik natija. Mana 12 kunning ichida natija 10 santimetr bo'lgan ekan, hozir уже 35 40 ga borib santimetr qoldi. bo'lgan taqdirda mana o'zi qalinligini ham ko'ring. Zo'r bo'lgan. O'zi dehqon aka ham xursandchilikda yurib Bizga ham berdi. чеснок berdi. Bizga ham haligi.